Assalomu alaykum, do'stlar. Men sizlarga olmaslaringiz Grifer va hacker politsiyachi olib kelsa nima qilishni o'rgataman va ketdik. Mana qaranglar, mana qaranglar. Mana bitta yasab ko'rganimda mana shu joyni ochamiz. Rostdan ham ochamiz. Ye, do'stlar, nima bo'ldi? Tushib ketdim. Bu bilan beklab qo'yaylik endi buni. Nima qildimi? Endi birinchi sandiq qo'yaveramiz. Mana bu yerga blok qo'yib turamiz. Keyin bunday sandiq qo'yamiz. Sandiqni olamiz. Bunday qilamiz. Bu olmasini solamiz. Olmasingiz yo'qolib ketsa qanday qilishni. Keyin mana bu narsani bunday qo'yasizlar. Mana barcha olmaslaringiz mana shunda bo'ladi barcha olmaslaringiz. Mana sizlarga o'rgatish. Albatta like bosib, obunani bosib qo'yinglar va bu albatta obuna bilan like bosib qo'yinglar va xayr.